Да, oyijon, devonacha tiqillab. Ey, yashang. Ma. Dazmol qilish bilmaylar bu kishi. Voy, nimaga yangangni ishidan kamchilik topaverasan? Qaynonang мужик bo'lsa ham zo'r tavacha. Man o'zim чётко mana dazmol qildim. Ey, orqang berib to'nelab qopti-yu. Oldinlari ovqatga go'sht so'nmaydi, hozir soch solibsizlar deyman ha. Manikimi deyman-da. Kelin bechora, senga ovqat qilib beraman deb sochini kalga osinmi? Sigir dugonasiga 1 gramm soch qoldirmasdan sog'ib keldim. Yashang kelin, baraka toping. Sal ayniganday sute. Yur bu yoqqa. Ana sigir, ana san. Og'zingga свежий sog'ib ich. Ey bola, yegan ovqating idishini yuvdingmi? Falon pulga to'y qilib olib keldik, yuvala, ye. Mani g'iybatim qilmayapsizmi ish qilib? Bitta o'zim o'tiribman-ku. Balki ichingizda g'iybat qilayotgandirsiz. Battar bo'y. Ha, alo, deb xursand bo'lyapsizmi? E siz Bo'ydoqbek emas ekansiz, Zaynobiddin ekansiz. Yashang kelin, yashang. Ovqat nima tuzi past? Men ovqat qilishni bilmayman. Nolalarim xudoga yetib boribdi-ku. O'zi ko'p tuzli yeb ham bo'lmaydi, uni ko'zga zarari bor. O, sigirni sog'. Men sog'ishni bilmayman, qo'rqaman. Qarab tur, o'zim sog'aman bo'lmasa. E aka, sizga ham qiyin. Oha, qo'rmang. Hamma ishi o'zizga qolibdi-da, chala мужик.